dasturlashni nima uchun o'rganishim kerak degan, robototexnika nima uchun o'rganish kerak meni farzandim yoki men nima uchun o'rganishim kerak degan savolni javobi ham aynan shu yerda. Hozirgi davrdagi eng muhim xislatlar sanoat asridagi xislatlarga to'g'ri kelmaydi. GAI xodimlarining o'rniga robotlarni ishlash boshlasa, har bir sohaga robotlar kirib borsa, insonlar qanday vazifani bajaradi, ishsiz qolib ketmaydimi? Sizni bir kasb egasi bo'ladigan farzandingiz talabgor sohani egallashni istaydigan bo'lsa, yuqori man hozirgi talab oshadigan sohaning ilmlarini olish kerak. Shuning uchun ham aynan sizning farzandingiz dasturlashni o'rganish kerak. Robototexnika bu o'z ichiga dasturlashni, elektronikani, mexanikani oladigan soha. Bu robototexnika sohasi to'liq amaliyot bilan bo'ladigan soha bo'lganligi uchun juda ham qiziqarli. Assalomu alaykum Transformers Education kanali obunachilari. Obunachilarimizdan kelayotgan eng ko'p savollarga javob bersa davom etamiz. Ko'pchilik kanalimiz obunachilari, ayniqsa ota-onalar, meni farzandim nima uchun dasturlashni, robototexnikani o'rganish kerak degan savol bilan ko'p murojaat qilishadi, aynan o'zimga ham. Mana shu savolni kengroq talqin qilib javobini berishga harakat qilaman. Demak, robototexnika dasturlashni nima uchun sizning farzandingiz o'rganish kerakligi yoki bo'lmasa maktab o'quvchilari, yoshlar, umumiy talabalar nima uchun o'rganish kerakligi haqida gapirishdan oldin, mana shu hozirgi davrda bizni nimalar ko'proq kutib turganligi haqida ozroq gapirib o'taman. 21-asr bu IT, texnologiyalar asri. Axborot texnologiyalari, umumiy texnologiyalar asri. Undan oldingi asr esa sanoat asri edi. Sanoat asridagi eng muhim narsalar ishlab chiqarish, misol uchun bir zavodlar, mana shu bir keng, mana shunaqa ishlab chiqarish sanoat asrida eng muhim xislatlar biror bir vazifani aniq bajarish edi. Hozirgi davrdagi eng muhim xislatlar sanoat asridagi xislatlarga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni misol uchun 21-asrda texnologiya asri robotlar asri qadam bosib kelmoqda. Har bitta sohani robotlar egallab boraversa, ya'ni vazifani bajarishni. Misol uchun qorovullikni robotlar bajarishni boshlasa yoki bo'lmasam ko'chalarda GAI xodimlarining o'rniga robotlarni ishlash boshlasa yoki va hokazo barcha sohalarda ishlab chiqarishlarda robotlar ishlasa qishloq xo'jaligida ham robotlar ishlaydigan bo'lsa, ya'ni har bir sohaga robotlar kirib borsa, insonlar qanday vazifani bajaradi, ishsiz qolib ketmaydimi yoki robotlar ko'proq tatbiq qilinaversa, ishsizlikning oshib ketishiga sababchi bo'lmaydimi degan savol tug'iladi. Endi shu joyda bitta javob shuki, sanoat asridagi kerak bo'lgan kasblar, sanoat asridagi talabgor kasblar hozirgi texnologiya asridagi kerak bo'lgan talabgor kasblar bilan mos tushmaydi. Ya'ni hozirgi kunda 21-asrda monotonniy vazifalarga asoslangan kasblarga talab borgan sari tushib boradi. Misol uchun bu yuqorida sanab o'tganimizdek, aniq bir bajarilish qoidasi aniq bo'lgan kasblar bor. Ya'ni unga ko'p ijod qilib, juda ham bir ijodkorlik, qanaqadir bir yangiliklar kiritish shart bo'lmagan kasblar bor. Misol uchun oddiy bir qonun qoidalari belgilangan kasblar, yuqorida sanab o'tdim buni misol uchun ixtiyoriy. Mana misol uchun oddiy ovqat qiladigan robotlar oshpazga bo'lgan talabning borgan sari tushishiga olib keladi. Va hokazo e'tibor berib ko'rsangiz, atrofingizda mana dunyoning urug'iga qaraydigan bo'lsak, rivojlangan mamlakatlarda qaysi sohalarga robotlar tatbiq qilinayotgan bo'lsa, demak, o'sha sohalar monoton, ya'ni aniq bir qoidasi belgilangan, ya'ni ish tartibi, misol uchun rejimlari belgilangan sohalarga robotlar tezroq kirib kelyapti. Va aynan o'sha kasb egalariga bo'lgan talab tushib ketyapti. Ularni misol uchun 100 ta xodim qiladigan ishni bitta robot bajargandan keyin biror bir ishlab chiqarish bo'ladimi, biror bir qanaqadir xizmat ko'rsatish sohasi bo'ladimi? Tadbirkor inson o'sha 100 ta xodimning o'rniga bitta robotni ishlatishni afzal biladi. Chunki robot aniqroq ishlaydi, robot charchamaydi, robot ish unumdorligi yuqori. Bir so'z bilan aytganda,
Har doim insoniyat ko'proq daromad topishga harakat qiladi, ko'proq hayotini yaxshilashga harakat qilgandan keyin 100 ta xodim uchun ko'proq sarmoya, yana bu yerda inson omillari bor, uni o'rniga robot ishlatadigan bo'lsa, aynan o'sha monotonli ish uchun osonroq, kamroq xarajat qiladi, umuman olganda uni aniqligi yuqori. Bir so'z bilan aytganda, robot bu yerda o'sha monotonli vazifa, qaysir vazifalarda insonlarga nisbatan afzalroq bo'lishni boshlaydi. Va shunda savol tug'iladi, mana shu jarayon ketaveradigan bo'lsa, hamma sohalarga robotlar kirib boradigan bo'lsa, ishsizlik oshib ketmaydimi? Ishsizlik oshib ketmaydi, qachonki ana o'sha monotonli vazifalarni, monotonli kasblarni emas, endi insonlar hozirgi davrdagi talabgor sohalarni egallashni boshlasa. Ya'ni siz ishsiz yoki sizning farzandingiz yaqin 5 yil, 10 yil, 20 yil ichidagi sizni bir kasb egasi bo'ladigan farzandingiz talabgor sohani egallashni istaydigan bo'lsa, yuqori mana hozirgi talab oshadigan sohaning ilmlarini olish kerak. Ya'ni hozirgi kunda insonlar uchun muhim xislatlar bor. Bular ijodkorlik, yangiliklar kiritishga harakat qiladigan sohalar yoki kreativ fikrlash, mantiqiy fikrlash, ya'ni mana shu xislatlar insonda mujassam bo'lsa, hozirgi davrdagi talabgor sohalarni egallash mumkin. Ya'ni robotlar hali bunday xislatga ega emas. Robotlar monotonli aniq bir ish tartibi belgilanadi. Misol uchun biror bir yukni mana bu yerdan olib qo'yish robot uchun qiyin emas. Inson 50 kg yukni normal ko'tara oladi deb hisoblasak, shunaqa baquvvat robotlar bo'lishi mumkin. 100 kg, 150 kg birdan ko'tarib boshqa joyga olib borib qo'yadi. Ya'ni bu vazifa insonga nisbatan robotga osonroq, ya'ni robotni ishlatish qulayroq. Ana endi bu kasb egasi, masalan, yuk tashuvchi deb hisoblaylik. Bu yuk tashuvchi inson yuk tashuvchilik kasbini hozirgi zamonaviy sohalarga o'zgartirish kerak, kasblarga. Demak, men aytmoqchi bo'lgan narsa biz borgan sari zamonga moslashib, hozirgi zamonga to'g'ri keladigan kasblarni egallashimiz kerak. Va aynan sizning farzandingiz yoki hozirgi yoshlar mana shu yaqin 5 yil, 10 yil kelajakda kutib turgan yuqorida aytganimdek kreativ fikrlash talab etiladigan kasblarni, ijodkorlik talab etiladigan kasblarni yanada miyada har doim undan-da yaxshiroq qilishga intiladigan sohalar, ya'ni ijod qilish kerak bo'lgan sohalarni egallash kerak. Mantiqiy fikrlash yuqori bo'lish kerak. Mana shu sohalarga, mana shu xislatlarga asoslangan kasblarni egallash kerak. Mantiq ishlash shart bo'lmagan, oddiygina yukni bu yerdan u yerga olib borib qo'yadigan kasblar endi talab borgan sari u kasblarga nisbatan tushib boradi. Va demak, shu yerda javob shunday bo'ladiki, aynan mana shu xislatlarni o'rganishni qanday tashkil qilish mumkin? Dasturlashni nima uchun o'rganishim kerak degan, robototexnika nima uchun o'rganish kerak meni farzandim yoki men nima uchun o'rganishim kerak degan savolning javobi ham aynan shu yerda. Dasturlash bu mana shu yuqorida sanab o'tilgan xislatlarni o'zida mujassamlashtiradi. Ya'ni dasturlash davomida siz mantiqiy fikrlash rivojlanadi. Sizda yoki farzandingizda mantiqiy fikrlash rivojlanadi. Mantiq kreativni fikrlash, ijodkorlik rivojlanadi. U dastur yozayotgan jarayonda u har doim yangiliklarga intilib yashaydi. Ya'ni mana shu qobiliyatlar dasturlashni o'rganish mobaynida shakllanadi. Va sizning farzandingiz aynan kelajakda aynan dasturchi yoki aynan IT sohasidagi mutaxassis bo'lmagan taqdirda ham aynan bu xislatlar sizning farzandingiz uchun juda ham kerakli xislatlar bo'ladi. Endi dasturlash sohasi, IT sohasi kelajakda borgan sari talabgor sohaga aylanayotgan ekan, aynan sizning farzandingiz IT sohasi mutaxassisi bo'lishga nisbatan ham moyillik yuqori bo'lish kerak. Ya'ni shu sohani egallaydigan bo'lsa, aynan yuqorida sanab o'tgandek, ijodkorlik talab qilinadigan, kreativ fikrlash talab qilinadigan soha, robototexnika, dasturlash sohalari. Shuning uchun ham aynan sizning farzandingiz dasturlashni o'rganish kerak. Yuqorida aytib o'tganimdek, aynan dasturchi bo'lish uchun kelajakda aynan IT sohasi mutaxassisi bo'lmagan taqdirda ham sizni farzandingiz dasturlashni o'rgansa, boshqa kasblarda ham albatta aytganimdek ijodkorona fikrlash, mantiqiy fikrlash, kreativ fikrlash kerak bo'ladi. Ana endi
Robototexnika sohasi qanday afzallik beradi? Robototexnikani nima uchun o'rganish kerak desak, dasturlashni yosh bolalar o'rganish davomida ko'proq zerikarli bo'lib qolish muammolar uchrab turadi. Ya'ni dasturda kompyuterda dastur kod yozib o'tirish davomida bu uzun kodlar bilan ishlashda zerikarli bo'lishi mumkin. Dasturlashni o'rganish uchun ham eng qulay bu misol uchun o'quv kurs deymizmi, soha bu robototexnika. Robototexnika bu o'z ichiga dasturlashni, elektronikani, mexanikani oladigan soha. Ya'ni bolalar dastur robototexnikani o'rganish davomida dasturlashni o'rganish kerak bo'ladi. Ya'ni dasturlashni robototexnika orqali o'rganishi mumkin bo'ladi. Ya'ni yozgan kompyuterda yozgan dasturini robotlarga tatbiq qilib misol uchun robotni harakatlantirish yoki uni gapirtirish yoki qanaqadir bir aqlli qurilmalar qilishni maqsad qilgan o'quvchi bola kompyuterda dastur yozayotgan paytida mayin aynan o'sha robotni harakatlantirish uchun qiziqib dastur yozishni o'rganadi. Ya'ni bu robototexnika sohasi to'liq amaliyot bilan bo'ladigan soha bo'lganligi uchun juda ham qiziqarli. Bolalar uchun umuman zerikarli bo'lmaydi. Bunda u robotni yasaydi, unga programma yozadi, uni o'z navbatida o'zidan o'zi dasturlash o'rganish talab etiladi bunda. Va unga qo'shilib elektronika va mexanikani o'rganadi. Ya'ni to'liq robot uchun kerak bo'ladigan 3 ta narsa yuqorida aytganimdek dasturlash, elektronika va mexanika bo'lganligi uchun bularni komplekt o'rganadi. Dasturlash mana shu soha robototexnika orqali juda ham bolalar uchun oson va tez o'rganishga sabab bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimdek, ko'plab sohalarga robotlar kirib kelayotgan ekan, ya'ni robotlarga bo'lgan talab borgan sari oshar ekan, demak, robotlarni yasovchi, robotlar uchun ishlatiladigan biror bir sohada, ya'ni robotlar uchun dasturchi ishlatiladi, robotlar uchun elektronika mutaxassislar, robotlar uchun konstruktorlar kerak. Demak, aynan shu mutaxassislarga bo'lgan talab ham o'z-o'zidan oshib boradi. Talab oshdi degani bu o'z navbatida bu soha mutaxassislarining daromadi yoki oyligi yuqori bo'ladi.